Oyna bir gün bu plan dedim. Ben de uzun dönem sorayım Sonra kesin. gruppa taşıyan Telegram gruppa ge. Yo, aka mana azzaka sizni fikringiz qanaqa o'yin bo'yicha nima deysiz misol uchun fikringiz? Ey, men ham Qosimni bu kuni oborganman mana. Qosim yo'q meni ham. Lekin nasafi mujik ekansiz. To'g'risi deb betga gapiramiz. Biz o 5 yil 6 Keyin yildan beri yuramiz TikTok'ta. Lekin keyin pamuk qo'y bo'ldi. kechirdim. Azzaka o'yin. Vashi chiroyli bo'ldi, so'kinish Bo'ldi, bo'lmadi. Chunki semyalar, man bor oilam bilan ko'rib o'tirdim, ishonasizmi? Oilam bilan ko'rib o'tirib. Bitta so'kinish bo'lmadi. Endi xudo xohlasa bundan buyog'iga faqat mana shunaqa efirlar bo'ladi endi. Faqat so'kinmasdan chiroyli Mani battlar dadam bo'ladi. aytadi, lekin deydi, bu bola mujik ekan deydi. Bitta ham so'kinmayapti, qara deydi. Lekin bora gap yo'nasa. Umrlar uzoq bo'lsin, oilangiz, hamma a'zolarining Keyin, umrlari uzoq qarang, bo'lsin. Nasafi, meni patrichka qo'shib qo'ying. Kecha Sardorga ham qarang, biz bilan qarang, o'ynasangiz, o'ynamasangiz, biz o'zimiz tirikchiligimizni qilib ketaveramiz. Tushunyapsizmi? Biz o'zimiz Rahmat. yo'limiz qo'yganmiz. Prosta ovozi zo'r ekan dedim, kecha Sardor bilan gaplashganimda nomerini ol, Toshkentga borganimizda bir chiroyli o'tiramiz. Bir ashilla aytadi Oho, chaqiramiz ya akam aytgancha Sardor hatta hozir akam Qashqadaryoda aka 22 Sardor hatta kuni man bitta iltimosim bor uni man nima qilgan hammamiz yo'q Toshkentda hozir ko'rishaylik nima aka efirdami efirdami yo'q endi efirda kiramiz hozir endi kiramiz pastyani biz ikkovimiz o'ynaymiz Sardor ikkovimiz pastyani biz ikkovimiz o'ynaymiz xudo xohlasa Toshkentda o'tirib ovozi zo'r aka ekan haqiqatda Kecha boru aka man sizlarni salxo aka aslida o 20 ming odamni ichida Nasafiyni qo'shig'ini qo'yib battle o'ynadi. Kim ko'rdi shuni? Lekin sizni shunaqa yaxshi ko'ryapti. Aka o'zi qarang, Azzaka o'zi man sizni, man sizlarga qiziqib o'zi kirdim aslida. Sizlarga qiziqib, "Vau, zo'r narsa ekan-ku bu, bekorga odamlar unaqa ko'rib yotmas ekan-da" deb man sizlarga qiziqib kirdim. Man sizlarni muxlisinglar bo'lib kirdim, aka. Seriozmi? Prosta siz shuna so'kdingizda endi shunaqa bo'ladi-yu, birinchi marta ko'rishgan odamingiz so'ksa qanaqa bo'ladi? Misol shunaqa narsa bo'ldi, faqat boshqa narsa yo'q. Misol Sardor bilan, va Sardor shunaqa hurmat qilganman, xuddi shunaqa odamda. Hayotda ham qarasam shunaqa odamda. Ishonasizmi? Baxshi Nasafiy, xursand bo'ldim. ene TikTokda provokatorlar ko'p. Bitta joydanligimdan xursand bo'ldim Sardor bilan. Man, misol uchun. Faxrlandim. Zo'r bola, Nasafiy yo'q. eshityapsizmi? Provokatorlar yo'q. ko'p bu yerda. Sardor sani manaqa dedi, anaqa dedi desa ishonib yurmang. Sardorni nena sizga zo'r, sizni shunday yaxshi ko'rib battle o'ynadi. Vashi o'yin zo'r bo'ldi. Yana bugun o'ynanglar. Mana Azzakam bilan o'ynang. Sardor Sila, Sardor eng zo'r TikToker, birinchi o'rindagi O'zbekiston bo'yicha. Mani ha, uchun O'zbekiston bo'yicha ya bir nomer bir. Endi Avezib bor u Avezib o'zbeklar bilan o'ynaymi? Auditoriyasi O'zbekistonga qaramaydi Avezibni. Avezib seriyozmi? Mana Avezibni ko'p efirlarini ko'rmaganman seriyozmi. Lekin Avezib ham aytishadi zo'r deb. Lekin Sardor mani o'zi qiziqtirgan. Sardorni ko'rib, o'zi kak muxlis bo'lib, o'sha Sardor sabab bo'ldi mani kirib, o'sha o'ynashimga, battle o'ynashimga. Bizda razillik, iploslik hamma yo'qlik borda. Avezib bunaqa emas, Avezib bepet o'tiradi bo'ldi. Qarang. Avezib ham krasavchik, Avezib ham zo'r. Ha, Avezib. Avezib dunyoni qo'lga olyapti, butun dunyoni yutyapti u inson. Butun dunyoni. Kimdir baribir mani akamda u ham. Mayli tanishmasmi birda? Tanishmasmiz. Qashqadaryodan, Qashqadaryodan. Yo'q, ey. Soqolli o'tiradi, mashdan soqol. Zimmi. Dashi bin, wow, man yana bir marta man faqirlandim, borgur, seriyozni. Man seriyozni, man glavniysi hammamiz O'zbekistonlimiz, aka ukamiz, baribir aka ukamiz, deb misol uchun hammamiz. Mayli tanishmasmiz mana, bir kuni tanishamiz-da, balki mana bunaqa bo'lib. Misol uchun, lekin aka ukamiz hammamiz, gap yo'q, man xursandman. Sizni eng katta hayotda dushmaningiz kim bilib aytaymi? Elyor 92, meni o'rtog'imda yonimda uyi. Ya man Mana seriyozmi? Man Eldor akam bilan ham ko'rish gaplashganmiz. Eldor akamni ham men akamni yaxshi ko'raman. Faqat shu so'kinishlari uchun efirga birga chiqmayman. Ha. Eldor, eng katta dushmanlari Eldor bo'lgan. Yo'llar bilan o'ynamaydi ekan-da, bunday chiroyli o'yin qilar ekan, lekin mujisko o'yin qilar ekan, qochmaydi ekan battle. Mana sampolar qancha marta qochib ketsanlardi. A bu bola chotki o'ynar ekan, menga yoqdi lekin. Avezov bilan o'ynadi deyshotdi. Avezovga yozinglar, davayti. Nasafiy yerda deyshotdi, Avezovga. O'ynamaydi. O'ynamaydi o'zbeklar. Mana o'zi mana
Yo, özbek auditoriyasi bilan o'ynamaydi. U o'ta u katta. Voy, u 2 ta sardor, 3 ta sardorni yutadi u. U Abdushay yaqin odamni bersa ekan. Avezib siroch deb kirib tomosha qilasiz. Bir raundda 300 ga, 400 ga, 500 ga shu to'ladi. U dunyo. Abdushay ma'qul. Qashqadaryoni tim bor, prosta yaqinroq ekan. Hamma O'zbekistondagi hamma meni akam. Men prosta yanada xursand bo'lganim o'sha bizga yaqinroqligi uchun xursandman. Avezovdan ham, Sardordan ham xursandman, Siladan ham, hammadan xursandman. Bugun sizi ovolamiz bitta shu tayin bo'ldi. Mana qanday o'ylayotdi aka? Ko'pchilik mana bunaqa deb o'ylayotdi. Donator takoy pul uchun kirdingsan deb bitta video o'zimni tanishlar tanishman bu vaynerlarim ham shunaqa video qildi. Men sal xafa bo'ldimda. Endi xafa emas, sal menga shu narsa yoqmadi. Chunki mani pul uchun, keyin menga aytishdi, prosta bo'rtirish uchun shunaqa deb aytdingda, deyishdi. Gap yo'q, omad dedim. O'sha narsa yoqmadi chunki men o'shancha men battlechi emasman, tim bor-ku o'zi. Prosta efirga qo'shig'im, ijodkorman, ashulachimanmi? Prosta menga qiziq bo'ldi, sizlarni ko'rib qiziqdim, bitta o'ynab ko'rdim. Sardor bilan. Shunaqa. Omadingiz bersin, hech kimga quloq solmang. Bo'p ketsiz, dushmaningiz bor, bo'lmay ketsiz ham. Bitta xumori tutib bo'ladi, ashunaqa o'yin o'ynab turmasiz. Mana menim men mana 3 yil, 4 yildan, 5 yildan beri battle o'ynasam, sochim hech qachon o'smagan. Sochim, qoshim mana. Endi o'stiraman deb o'zimga o'zim so'z berdim. Avezov sen bilan o'ynaydi deyapti hamma. Avezov sen bilan o'ynaydi deyapti. O'ynamaydi. Avezov men o'ynamaydi. Biz bilan o'ynamaydi, daji. Hech kim bilan o'ynamaydi. Sardor bilan ham o'ynamaydi. Ay, o'yin O'zbek auditoriyasidan umuman o'ynamaydi. O'zini auditoriyasi bor, u Yevropa bilan o'ynaydi. U 60 ming, 70 ming odam o'tiradigan odamlar bilan o'ynaydi u. O'zini auditoriya bilan o'ynaydi deyapti odamlar. Ay, betta yozuvlar hazillashyapti. Avez biz bilan o'ynamaydi-yu. Jasur ko'cha, Jasur ko'cha go deb yozishdi. Jasur ko'chani bilaman. O'ynamaydi, Nasafi. O'ynamaydi. U naborot, mana shu kimga degan gaplari kamroq uni. U faqat onangiz ham, dadangiz ham qolmaydi. Ishoning u. Ha, mana Sardor, misol uchun Sardor ba'zida so'kinsa, Jasur ko'cha naborot ba'zida so'kinmaydi. Yo, u polni so'kinib o'tiradi. U odam. Uni ham hurmat qilaman. Chunki u ham shuncha odam bilan, misol uchun, shuncha odam o'zi bilan ushab shunaqa gaplashib o'tira olyapti, gap yo'q. Uni ham nimasidir bo'ladi. Chiroyli o'ynasa bo'ladi, u faqat so'kinadi. Sizni yutvasa, sizni so'kib o'tiradi. Ustidan kulib izvasa qilib o'tiradi, kerak emas. Aziz akam Sardor bilan o'ynasangiz kuniga sizga yetadi, mazza qilib o'ynaysiz. Lekin Sardor bilan hali revanshimiz borda, lekin ungacha hali bitta qiladigan ishimiz borda. Uni chiqsinlar gaplashamiz. Toshkentga o'tamiz, nomeringiz tashlab qo'ying, bitta o'tiramiz. Ano Odilxon promotion ochgan, Odilxon promotion ochdi, ko'rgan bo'lsangiz, o'sha promotionda urushamiz 29 yo 30 yo mana shu oyga. Buy. Bo'ldi, mana bormanda poddeshka. Davay, poddeshkaga boraman, xolasa. Hamma Asad Algu, ali Tigre shop hammasi urushadi. Sardor gangster gilamni bo'ydirishadi, Sardor. Gilamni bo'ydirsha. Keyin dushmaningiz Elora ham urushadi. Bo'ldi. Uni sizni olib boramiz, bitta gitara urarasizmi? Ha? Cholib gitara o'shiga kiraverasizmi, boraverasizmi bilan? Aka, aka, men ham sizlarga o'xshagan oddiy odamman aka. Misol uchun, aka-uka takoy xuddi shunaqa bo'lavera. Hamma narsa joyida bo'ladi, aka. Men aytaman, hozir 22-chi kuni Sardorni oldiga ketaman, 22-da to'yi bor ekan, shu to'lami. 100% va'da berib qo'yolmayman, prosta xizmatlar hozir juda ko'p bo'lyapti, hozir qaysiga qaramasdan ham aytayapman. Ko'pchilik telefon qilyapti. Tim bo'lib, mana oxirgi chiqargan qo'shig'im yomon, hozir uchib ketyapti-da, o'shanga ko'pchilik telefon qilyapti-da, o'shanga balki nimadir bo'lib qoldi, lekin iloji boricha mana aytaman, sizlar bilan ko'rishga harakat qilaman. Inshaalloh. Qarang, sizni videoyingiz biramata TikTokda aylanmagan edi. Biramata ko'rmagan edim. Hozir bitta qiz qo'yibdi, sochlaringizni uje qirqilgan holatda. TikTokda aylanganda prosta house paytimizda, ice house bo'lardi-ku, amal Umidalar bilan.
Qahramon bu deb chiqqan. Men sizni sochi sariq paytida ko'rganman. O'shandan keyin ko'rmay qo'yuvdim. TikToklarda o'shanda bir aylangansiz. Sochini sariq. Hozir anu ashillingizni ko'rdim, hozir bitta ikkitasi qo'yibdi, anu oti nimali? Nasha chak bir bola deb chiqaribsiz-ku. Sevgidan kechmi nima? Nashadan chakmas, nashani chakma deganman, aka. Ha, hozir to'g'ri tushunib ketishmasin. Yo'q, men eshitdim, esimda qolmadi. 3-4 tasi video qilib qo'yibdi demoqchiman. Baribir beki kirib tursangiz ham o'sish bo'ladi. Eng birinchi o'rinda dunyo bo'yicha TikTok. Instagram orqada bizdan. Mana shu yerda Rekka chiqadi, keyin Instagramga chiqadi, keyin YouTubega chiqadi. Shunasi hozir mana shu yerda gaplashganimiz hozir yarim soatdan keyin YouTubega qo'yadi hozir. Yarim soatdan keyin YouTubega ko'rasiz. Mana shu gaplashganimiz ikkimiz YouTubega ko'rasiz. Shunaqa bitta tushunish. Aka to'xtang aytgancha ha. Men Sardordan Instagram yozib oldim. Aka anaqa bolani manzilini, o'ya bitta shartim qolib ketgan-ku. Nima dedi? Ismini o'sha bolani oldiga borib bitta anaqa qilishingiz kerak. Xursand qilib kelishingiz kerak dedi-ku. Toshkentda bitta nogiron bolani aytdimi? Ha, o'sha bolani menga aytgancha kim bilsa adresini yozib yuboringlar, agar siz bilsangiz ayting. Men uni bilmayman. Sardor qayerda padlisa qilayapti, zaldami qayerda padlisa qilayapti, oy kela. Sardor Efrojxon o'ynaylar. Akajonlar, sizlar bilan ozgina vaqtga xayrlashib tura olamizmi? Qo'shiqlar aytib, takka efirlar qilaylik. Mayli, mayda, bosing. Davay, bosing. Rahmat, ko'targanish uchun, omad sizga.